Rossiyadagi deport zapretlarni ochishda davom qilamiz. 31-iyul kuni Xolmuratov Xursandbek og'amiz Yangi bozor tumanidan ekan. Rossiyada besiroshna zapretlari bor. Ya'ni to'lanmagan jarima uchun. Rossiyada yuribmisiz, shtraf oldingizmi? Обязательно vaqtida to'lab qo'ying. Vaqti bu 60 kun. 60 kun ichida siz shtrafini to'lamasangiz, Rossiya sizga PPON час per statiya 27 FZ 114. Ya'ni Rossiya Federatsiyasining 114-qarori 1996-yil 15-avgust kuni qabul qilingan. Ya'ni sizga umrlik zapret qo'yadi. Ya'ni Rossiya davlat oldida qarzingiz bo'lsa, налогdan bo'ladimi, shtrafdanmi pul to'lamagan bo'lsangiz, umrlik zapret qo'yadi. Bu zapretlarni hozirgi kunda bekor qildirsa bo'ladi, albatta qonuniy yo'llar bilan. Moskvada ishonch advokatlarimiz bor. Pastda Telegram nomeriga yozinglar, operator qizlarimiz javob beradi. Ofisimiz Xorazm viloyati Urganch shahrida bor va Toshkent shahri bor. Pastda Telegramdan sizga lokatsiya tashlab beradi. Sog' bo'ling, omon bo'linglar. Deport zapreti bor do'stlarimizga bu videoni jo'natib qo'yishni unutmanglar.